Aga, assalamu alaikum. Nechidan qaytdi Kobalda aka? Qaytdim. Sotdingizmi? Ha. 1200. 1200 dan qaytdimi? Yili nechi? 20. 1200 dan qaytdi. Mayli aka, salomat bo'ling. Metana bilan 1200 dan qaytdi. Nechidan qaytdi to'g'ri? 3. 3000 dan. Yili nechi? 9. 3000 dan qaytdi. Metana ham boraga. Mali bilan ham sem qaqmadingmi? Serasa yo'y qilamiz mana aka. Aga nechidan qaytdi? Aga nechidan qaytdi? 6000 dan. Yil nechi? 9 6000 dan qaytdi. Nexia Donstan so'raymiz. Aga nechidan qaytardingiz? 6200 yil nechi edi? 16 6200 dan qaytdi obunachilar. Nexia 2 Dons. Aga nechidan qaytdi? 5300 yil nechi? 9 5300 dan qaytdi. Mana. Gazel nechidan qaytdi, o? 38 milliondan yili nechi? 96 38 milliondan qaytdi. Mayli, salomat bo'ling. Mana shu telefon nomerlar, telefon qilasizlar. Nechini ko'rdi bozor? Ha? 14 19 ko'rdi 2003 yil Tico. Aga nechini ko'rdi bozorga? 25 gördüm. Yine ne için? 25. 25 gördü. Telefon numarı aytas mı? 91'lik. 444. Ha? 62-303. Bana şu telefon numarıyla telefon kılarsın. Kimge makul bese? Isuzu avtomaşinası. Gazlı. Gaz yan bu. Old tabalon yan gidiyor plakamız. Toğun içinden kaytardınız. 3600 yil nechi? 13 3600 dan qaytibdiz obunachilar mana. Etki rakat shuntiring mashin bozor egasiga qiynamasin. Sotdingizmi? Bitta naves qilsin shu haydovchilarga. Sotdingizlarmi aka? Nechidan qaytdi? 3000 dan mi? Yil nechi? 8 3000 dan qaytibdiz obunachilar mana. Xo'sh, Nexia'dan so'raymiz. Aka nechidan qaytardiz? Assalomu alaykum. 5000 dan. 5000 dan yil nechi? 13 5000 dan qaytdi aziz obunachilar mana oq Nexia. Gentra'dan so'raymiz. Aga assalomu alaykum. Aga shuna chilasmi? Nechidan qaytdi? Nechidan qaytdi assalomu alaykum. Savdo qilmoqlar yil nechi? 15 15 savdo qilmoqlar dedilar. Mana. To'g'ri nechidan qaytardingiz? Endi chiqaramanda. Tamamız, aga nechidan qaytdi? 5800 sotilli yil nechi? Oga odam yaxshi kunlaringizsin. Mayli taydan shamol o'tib etsin. Nechidan qaytardingiz aka? Yil nechi? 2006 2800 dan telefon nomeringizni ayting. 91lik 923 27 27 ha. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa mana. Spark ajoyib sostoyanida. Damas nechidan qaytdi? Mana nar chiqmadilar aka. O nimaga qaraysiz o'ligiz? Ishlarda. Yili nechi buni? Yili 7. Yili 7 qay bo'lmasa yurtdoshlarga salom deng. Salom avalariga. Mana. Aka tikka nechidan qaytdi? 17. 17 milliondan. Yili nechi edi buni? 99. Mayli, salomat bo'ling. Nechidan qaytdi Nexia? 3100 dan yil nechi? 2005 3100 dan qaytdi Nexia sariq. Aga nechidan qaytardingiz? Assalomu alaykum. 4200 dan. Yili nechi? 11. 11 4200 dan qaytdi. Samara nechidan qaytdi? 2300 dan yil nechi? 2008. 2008 ha. 2300 dan qaytdi Samara 2008-yil. Mana bu Spark kim yoqdi? Yürüme yoktu, yürüme yoktu, yürüme yoktu. Aga nechidan qaytdi? Töylerimden yili nechi? 12 töylerimden qaytdi. Nomer berasizmi? 93'lik 454 21 12 ha. Mana shu telefon nomerlar telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa Spark. Mana.
Aga salom alaykum. Nechidan qaytdi aga? 13.5 ko'rdim. 13.5 ko'rdim. Yili necha? 15. 13.5 ko'rdim. Nomer aytasizmi? 91. 91lik. 403-0408. 403-0408. Mana bu bir avtomashinamiz. Mana 2015. Kimga ma'qul bo'lsa telefon qilasizlar. Gaz yili nechidan qaytdi aga? 11 ko'rdimi? Ha. Yili necha? 13, 11 ko'rdi gazni. Nechidan qaytdi? 7'den, yili 20 mi, 19 mi? 19 mi? Hayla aka, salomat bo'ling. Mana zobnachilar 7'den qaytibdi. Hozir Matizdan so'raymiz. Matiz 7'den qaytdi. 2200'den, 3200'den yili necha? 9, 3200'den qaytibdi zobnachilar mana. Nechidan qaytdi nechki? 2.5dan. Yili nechi? 6. Sariq bo'lganmi tayi? Ha. Sariqdan qaytib o'qib o'tgan. Mana. To'g'ri nechidan qaytardingiz? Nechidan? 3000danmi? Yili nechi? 10. 3000dan qaytibdi. Aga nechidan qaytardingizlar? 2300. 2004-yilmi? 2300, 2004-yil Matiz. 2300'den kaydetti. Manayız obunaşlar, Jentra'dan söylememiz. Hakan içini gördü, selamun aleyküm. 7800'i gördü mü? Yili neçiydi bunu? 15. Ha? Telefon numarı koyamız mı? 93. 93'lik. 626, 147. 147, manayız telefon numarıyla telefon kılasla. Kim gemi akıl besey, Jentra hafta maşinamız. 3. Kengi Jentra'ya yüzlenemiz. Hakan selamun aleyküm. Nechidan qaytdi aka? 7.5. 7.5dan yil nechi? 15. Telefon nomer aytasizmi? Bo'ladi, 90.0. Ha, bitta aytibering. 99501-90.01. Ana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar. 15 7300danmi? 7.5dan qaytibdi aziz obunachilar, Jentra. Mana. Nechidan qaytdi? 3300 deding, 3000 savdo qildilar. Yili nechi? 97 benzinle yürüyen ha. Ne kadar bu kadarla yoktu? Bu Ravon. Ne kadar kadarla yoktu? Aga, selamun aleyküm. Kirak, yan bir keng koyuş kirak. Bir iş adı ki. Neçiden kaçtı? 7200. Yeli neçi? 2020 metane yan bura. Aynen. 7200. Aka nechidan qaytdi? 5.5 yil nechi? 14. 14 5.5 dan qaytdi. Mana. 14 5.5 dan qaytdi. Kobalt'tan söyleyemiz. Kobalt'ta yüzlenemiz. Togun içinden kaytarız. Sağ ol, o belli mi? Yeli ne içi? Neçini gördü haka? Verdiniz lan mı? Yeli ne içi? Önik. O kadar adam yaş güllerimizi. Togun siz oldunuz mu? Togun dayıda yaşam oğlu ötüp etsin. Yaş güllerimini. Nechidan qaytdi aka? 17 yil nechi? Nechi? 90. 17 million qaytdi. Nechidan qaytdi aka? 20 yil nechi? 95. Nechidan qaytdi aka? 3700 yil nechi? 3700.